Qo'yib qilsa bo'lmasmidi? Voy, shunga narkoz olsang, uyalmaysanmi? Вообще uyalinasi kattasini tiqib olsin. Man birinchi kichkina nina dori qoldirib oldim. Ada. Ataylabdan joni og'rimasin deb. Og'rimasin deb. Yaxshi qilsa ekansan, bo'ynimga olmasdim. Yo'q. Qilsa. Bilmayman, shu nimadir qilyapsiz, sezilyapti-da. Bo'shash. Man senga degan xotinicha kelgan chiqmadim man вообще. Sani просто qo'rquv kuchli, san. Вообще Bo'sha. sezmay qolyapti. Все, hammasi yaxshi, hammasi zo'r. Ayta shopir, hammasi nazoratim ostida deydi. Nechta bolasizlar oilada? Qaysi birisi? O'zing. Ukam, singlim. Yana kim bor? Shunaqa, shunaqa. Hammaga atagani bor. Faqat ozgina sabr qilishga to'g'ri keladi. Og'ritdimmi, to'g'risini ayt. Yo'q, sezmayapman. Deb bo'ldim. А то вообще baqirib tashlayman mayli. A, yo'q, ey. Ha. Vohma bilan kelding. Ha, вообще ichimda titroq edi, dahshat titroq. Mani og'ruvga sezgimga anaqam yo'q. Ha, главное, nima deysiz? Biroq qo'ydirgan birisi qiynalganman-da. Iloyim tushsin, baribir organizmingga bog'liq. Qo'lingga. O'sha стерильный narsa bor, ko'p. Mana. Ha, qattiqroq narsa-da. Да. Unaqa jabinsta qilmaydi, lekin bir haftacha ozgina ko'karishi mumkin.